Hozir sizning e'tiboringizga havola qilinadigan video hujjat 2 yigit 1993-yilda tavallud topgan Sobirov Sadriddin Tillayevich va 1988-yilda tug'ilgan Aliyev Alixon Qosimovichga tegishli. Biz qo'lga kiritgan video tasmalar Xon laqabi bilan jinoyat olamida tanilgan Aliyev Alixon Qosimovichga taalluqli bo'lib, u kundalik hayotini video tasmalarga olishga odatlangan. Bu ikkala fuqaro bolalar uyida tarbiyalangan. Ota-onasi, yaqinlari yo'q. Oila qurishmagan. Uyushgan jinoyatchilik guruhiga a'zo bo'lishgan. Operativ imkoniyatlardan kelib chiqib, bu video tasvirlarni qo'lga kiritdik. Voqealar ketma-ketligini yig'ish jarayonida jinoyatlar rivojini tahrir qilishga muvaffaq bo'ldik. Iltimos, ekranga qaranglar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين اگر شو ویدیو نو کورب ترگن بسیله من حیات بمستگیم ممکن Боевики. Теракт в Стамбуле организовали главари ИГИЛ. Телеканал CNN сообщил, что у него есть убедительное доказательство того, что в планировании атаки участвовала прям верхушка группировки, запрещенной в России, во многих других странах. А исполнители, террористы-смертники, прибыли из Ираки, этот город в Сирии, неофициальная столица так называемого халифата ИГИЛ. В Турции же продолжаются рейды по выявлению террористов, тех, кто мог быть причастен к кровавой атаке в стамбульском аэропорту. В Измире это город на побережье Эгейского моря спецслужбы задержали уже 9 человек, в связях с боевиками ИГИЛ. Кроме того, полиция имела оружие и документы, связанные с этой незаконной террористической организацией. Яхши. Menga qara. Chiqadi. Aha. Bagajga bosamiz. Tender parkga boramiz. Boshqa iloji yo'q. Kim o'zi? Buni? Ha. Mitte Hezalay o'zini sherigini 300 millionga uxlatib ketgan. Qarochi nima qilsang qildi vaqtda. Belgisi yo'q. Tushunarli. Qisqasi kirsa degan. Uşa, uşa, uşa. Oh.
Mani yakışla beşet. Bakır sen boşunun çıkana iş değil mi? Geç. Sallama bu da adaşmadılar iyi mi? Ozu böyle sallama ben kim ben? Ozu böyle olanız kimine giyine? Sadri, bu şaptırma mı? İltimaz, üç gün muhlet beri. Üç gün ver, bir gün. Hop. Menge karı, kameraya gapı. Hop, ben Hasanım, Bahtiyar. Ertege, eğer şu pulunu vermesem, hacı kız bu pidi. Menge karı. Kuzumga qara. Vaqtida pulni olib kelmasa nima bo'lishini bilasan-a? Bilaman. YouTube ga chiqishingni ham bilasan-a? Bilaman. Ana videolar esingdami? Esimda. Bilaman. Yana bir kun yashasin. Qilib beraman. Shundaymi u? Tushundim. Bir kun. Bo'ldi. Vaqt ketdi. Xo'p. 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 Alo. Ha. Ha, iş bitti. Ha, ertegi bir işge vardı bir yerde. Bir gün sürok verdik. Ha, bana da ulanmayan bile sana kalksiydi. Ha, o şu cedi hapkı tamam. Ben şey mi ki? Bu aptaya arkamızı gemetle çüştü. Telefon kılama yana. Dabay. Tençliyim mi ki? Öyle ki varmadı mı ki? Ha, yok ecindim sen. Buluş mümkün emez. Prosto praver ki bu sekereyi. Jim oturur kamerlamazsan bo'ldi. Assalomu alaykum, patrul xizmati Sattor Umar. Hujjatlaringizni ko'rib qo'ydik. Tinchlikmi? Assalomu alaykum, komandir. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Apa bo'lmaysizlar endi xizmatchilik? Boringlarga shukr, komandir. Dodramasen-chi? Xo'p. Hozir. Salonni chiroqni yoqib qo'y. İçkilik bo'lmagan mı? Yok yok, içkilik yok. Yaxshi. Havas joyda? Joyda. Oq yo'l. Yetti mi odi tekshiruvdi? Oq mi qilasa? Hayda klubga. Qani nasıl yatışını? Kurmaçı bak kapsan mı? Hake, sizi sorup gelişim. Hazır. Ne var? Neyse. Tampo bilin. Kiyava yüz ko'rinishiga qaraganda jiddiy masalada suhbatlashmoqda. Tampo rozi bo'ldi. Men yugurib ketdim. Sadri, o'chir kamerani, ish bor. İşlerinde adresi çıktı. Dinçliği mi?
hayot andiq qo'ydi. Obbo. Endi nima bo'ladi? Bilmadim. Garan degandek-ku hamma narsani. Mana vahmaqmalaring. Xullas, yaxshi bitta tanishim bor. Ushanga aloqaga chiqishimizga to'g'ri keladi. Xullas, sal kechlaring kerak. 3-4 oyga shahardan emas, vobshe O'zbekistondan chiqib kechlaring kerak. Qilamiz endi. Bir ilojini qilamiz tinchlan. Alo. Yaxshimisan? Qattasan? O'sha demadi. Bo'ldi, mani nomimdan bolalar boradi. Har doimgidek emas, undan ham tezroq chiqarib yuborish kerak. Iloji bo'lsa ertaga chiqarib yuborish kerak. Avirlaring bormi? Bor avir. Avir bormi? Aniq bormi? Bor, bor. Bor, bor. Bo'ldi. Adres beraman, senga telefon qilishadi. Bo'ldi, borishadi. O'zlari senga aloqaga chiqishadi. Hop. Hop. Xullas, cho'zmasdan. Mana. Mana adresga. Bugun olib borasizlar, bilasan-ku sen, ha? Ha, bilaman. Tezroq surish kerak. Iloji bor-chi? Faqat iltimos. Iltimos saladan. O'tirish, potirish, qizlar, pizlar qilib yurmalaring. Bugun ochiq kechlaring kerak. Borib uchrashib, ertaga sirasi chiqib ketmasalaring bo'lmaydi. Tushunarlimi? Bro, bro. Bo'ldi, qara. Agar aloqaga chiqa olmasam, qolganini o'zi tushuntiradi. Hop. Bo'pti, yaxshi. Assalomu alaykum. Salom. Xo'sh, qalaysizlar? Bo'ladi. Yaxshi. Men sizlar to'g'ringizda juda ham ko'p yaxshi gaplar eshitganman. O'z ishini haqiqiy mutaxassisi, o'ta professionallar, qolaversa, profession de fort deb eshitganman. Chet ellarga o'xshaganlarni one of a kind deydi. Ya'ni shtuchni tovar. Lekin mana shu professionalizm yarasha maosh ham shunaqa bo'lish kerak. To'g'ri. Axir hozirgi ishlayotgan pul bu narsaga umuman arzimaydi. Siz eshitganmisiz, ruslarda shunaqa bir gap bor. Jeniться так на королеве, воровать так миллион. Ya'ni uylanganga yarasha qirolichaga, o'g'irlikka yarasha million. To'g'ri. Mana shu millionni sizlar arzishdi. Shu million sizlarning qo'lingizda bo'lishi shart. Aynan shuning uchun maslahat yordam berishga keldim. Chunki boshida azgincha qo'rquv bo'lishi mumkin sizda, chunki boshqa davlatga borasizlar. Bu yangi qoidalar bo'lishi mumkin. Har xil topshiruvlar bo'ladi, lekin ingliz tilida yaxshi gap bor. Devil is not so black as he is painted. Shayton uni chizib ko'rsatganchalik qo'rqinchli emas. Unda ertaga sizlarga Polilaga Turkiyaga bilet va kelishilgan pulni berishadi. Mana odamni o'zlar kutib oladi. Turkiyaga borgan paytingizda boshqa odam kutib oladi va kerakli instruksiyalar bilan sizlar tanishtiradi. Tushunarli. Kelishdikmi? Kelishdik. Maslahat bilan faxrlanaman. Sizlarga o'xshagan o'ta professional insonlar bilan ishlash men uchun sharaf. Omad. Yaxshi yashash uchun
یاش پول کری یاش پول تابش چون تا وکیل خوش کری بگم من تا وکیل خلدم سلام آیا تو واسه ای بوده دی؟ ای، چون چه لگیم خورکس هم از ادري، شکل پامپرس پامپرس تا خواجه میزه؟ من اشون اخه کفلری نم جانم گتی دی بارو، کامیری نم جانم گتی. اخ سادری سادری، بلمی سنده خاربر، خاربر بیک انسان حیاتن مخرب لبیرش کری، حتی میرسه. کات آدم اوب کیت سه خاله بست اورم زکریوس ناتیس کوش اگه فیلم لال شهر، آه؟ مادی. اش خاله سامانیت خواهد گفت ار لپلا بچه مسیم دی که این من ولیم تاریخ دیگه کینو ولش مسیم یه نه. آه. سادری سادری. آدم اپتیمیس بولش کری. حالا کوراسا. خم مس چوت کی بولدم. چه ویله میتاش اگه این خدمت می‌ن، بگنگی کنی این دنیا لار بولش نی بیگل بخویار کن. بو بزد سوم یه سفرم زیکل لگر بدم گن دیگر. خانیده وقت نارک گه خیت درسم. خم مزن باش کت باش لگن بولادم. آبی استانبول خوش کردیم. علیکم سلام. بگم بعد سر عربای کدایش لکدیم. Hocayın sizini kutu yaptı. Buyurun. Merhamet. Yaxşı. Osman Bey, arkadaşlar sizinle görüşmek için gelmişler. Bizim ailemize hoş geldiniz. Bizim ailemize hoş geldiniz dostlar. Rahmet. Teşekkür. Evet efendim. Öncelikle hanginizle görüşmeye başlayalım? Kaysıbırıyla rahbarsla hazırlıkta kim bilen yapraşı geri? Ben bilen yapraşı. Siz bilen? Bonlardan sol tarafındaki arkadaşmış. Ramiz. Evet abi. Arkadaşı sen... Etrafı gezdir. Tamam abi. Anladım. Biz de arkadaşla görüşelim. Tamam. Böyle düşündüm. Taşkarda böyle mi? Üzerinde herhangi bir elektronik eşya varsa onları... Aka, eğer yanınızda bu telefonunuz olsa merhamet dostunuz gibi verip koyarsınız. Sohbetimiz devamında bizge halal vermezdi. Torçunasız. Osman Bey sizlere... Osman Bey sizlere katta ishonç bildirdi. Burada anlaştığımız... Bu kelishilgan pul. Bu telefonlar... Bana bu telefon men bilan xabarlashingiz uchun. Raqamim qayd etilgan. Sadri. O. İstanbul'nu qozonishga tayyormisan? Baribir orqaga yo'l yo'q u. Bilasanmi bir xillarda-chi? Ha. O'zimni Lucky Luciano dek his qilaman de. Lucky Luciano. Kim u? Shizlivchik Luciano. Ha. Italyanski simyani. U mafiya. Mafiozni simyani birinchilardan bo'lgan Nyu-Yorkda. Luciano. O'shani hayotiga ozgina hayotimiz o'xshab ketadimi deyman de. Ha. Al Pacino dir balki.
Al Pacino. Hali ko'rasan, İstanbul bizaniki bo'ladi. Dasturimizni so'nggi xabarlar bilan davom ettiramiz. Bundan bir necha soat ilgari O'zbekistonda uyushgan jinoiy guruh a'zolari qo'lga olindi. Ketdi. Mashinada cha. Tosh mashinada. Qo'lingni mashinaga qo'y. Chex mashinada. Kengroq. Oyog'ingni kengroq. Qo'y qo'y qo'lingni. Toza. Toza. Oyog'ingni och. Toza. Ko'zoynagini yeching. Toza. Boshini ko'tarib kameraga qarating. Kameraga qara. O'zingizni tanishtiring. Xo'raboyev Dilshod. Tug'ilgan yilingiz? 1984. Muqaddam sudlanganmisiz? Ha. Nima uchun qo'lga olindingiz? Bilmayman. Tushunarli. Boshini ko'tarib kameraga qarating. O'zingizni tanishtiring. Hasanov Ulug'bek. Muqaddam sudlanganmisiz? Ha. Nima uchun qo'lga olindingiz? Bilmayman. Tushunarli. Ko'zoynagini yeching. O'zingizni tanishtiring. İsmi şerifingiz? Halif Abbas. Bu guruhning ikki vakili Turkiyaning İstanbul shahriga kelib joylashganligi ma'lum qilinmoqda. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu jinoyatchilar Sobirov Sadriddin Tillayevich 1993-yilda va Aliyev Alixon Qosimovich 1988-yilda tug'ilgan. İkisi ham O'zbekiston fuqarosi. Bu xavfli jinoyatchilarni ko'rganlar bo'lsa, ekrandagi ishonch telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlarini so'raymiz. Sadri, tur, tur. Bol, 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 tez, tez. Salam aleyküm. Hoş geldiniz. Beyler, size kötü haberlerim var. Haberlerde izledik. Interpol dahil her yerde aranıyorsunuz. Adamların sınırı geçmenize yardımcı olacaklar. Yigitler, demek tahlike bor. Interpol tomonidan qidirilayotgan ekansizlar. Hozir bu yerda qolishingiz sizlar uchun xavfli. Shuning uchun osmon bino odamlari sizlarni chegaradan chiqarib qo'yishadi. Ozgina vaqtimiz yo'qmi? Bu yerda qolib, biroz zamon istayotlar. Zamon yo'q. Birincisi az önce söylediğim. İkincisini ne siz duymak istersiniz ne de ben söyleyeyim. Xullas bolla. Sizlarda boshqa variant yo'q. Hamma meni yaxshilab eshitsin. Qochish kerak deganimda qochasiz. Yotinglar deganimda yotasiz. Kim ulgurmasa unga hamdard. Hammaga tushunarlimi? Sen понят? Allahu akbar. Wa alaykum assalam.
Сегодня приехали. Ну как? Страшно? Qo'rqib ketdingmi? Нет. Yo'q. Все будет хорошо, иншаллах. Hammasi yaxshi bo'ladi, inshaalloh. Birdamlikda gap ko'p. Будем вместе. Все будет хорошо. Рамзан, bular meni og'alarim. Ularga ishonsa bo'ladi. Старший брат Рамзан. Bu katta og'imiz Рамзан. Сулеймон. Меня зовут Иса. Мені ісмім Іса. Как тебя зовут? Сізлерді кешірім. Оның ісмі Салах, менікі Абдуллах. О, Абдуллах. Танышканымыздан хурсамыз, бірадарлар. Самое главное, братья мои, будем держаться друг за друга. Салам алейкум. Еще хорошо. Валейкум ассалам. Валейкум ассалам. Так. Тайор мы сызлер? Все готовы? Тайор мы с. Да, готовы. Готовы. Тогда собираемся на площадку. Так, бойцы, Игитлер, колингизге автомат берілді. Мен ондан қандай пайдаланышты көрсетемін. Бұл Калашников автоматы. Оны бір-біріңізге қарата ішлетмейсіз. Нишанны мөлжеге оласыз. Предохранительден ечіледі. Оқ бар-йоқлиге текшіріледі. Ва отып көрледі. Оқлайсыз, ва отасыз. Заряжаем и пуск. Братья, построились. Махмуд едет. Assalomu alaykum musulmon birodarlar. Alaykum assalom. Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Kofirlarga qarshi molingiz va joningiz bilan jihad qiling. Ammo men afsuski, oramizda murtadlar va sotqinlar ham bor. Uni olib kelinglar. Hozir siz dinimizni sotgan haqiqiy iblisni ko'rasiz. Va bunday munofiqning jazosi qanday bo'lishini bilib qo'yinglar. Diqqat bilan ko'ring va hammangiz eslab qoling. Bu haromi kofirlarga xizmat qilgan. Mahkamada uning aybi muhokama qilinib, o'limga hukm qilindi. Tushunmadim, o'rta. Qanaqa gaplar bo'lgandi? Kechqalaqa soqqani kidiyam yo'q u. Bilmadim, hech narsaga tushunmayapman. Nima, bilib zani aldab uxlatib yubormoqchimi? Bilmadim, deyman u. Menga boshqacha gap bo'lgandi. Bizga qaqqa gap qoldi ekansiz, surish kerak, bu yerda yurganining foydasi yo'q. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ti pravilno govorish, brat. Nimalar deyapsan? Hey. Birovni oldida bu gapni gapirmalaring. Hali bu yerdan birortasi qochib keta olmagan. Joning shirin bo'lsa, ehtiyot bo'lib yur. Tilingga qayma. Да, Иса! Я здесь, сейчас иду. Собрались, да? Я вам хороший пиёвача сделал. Мен пишерген таомны мазасыны бир татып көрингларчы. Я хорошо. Есең рохат аласың. Да. Кому еще надо? Канал лидер. Это тебе. Садись. Брат, это барашка, да? Кой гошта дам. Баранина. Ой, садись. Да, конечно, барашка. Кой гошта. Завтра что будет у нас? Ертаге сізлерге ош пішіріп беремен. Иншаллах. Иншаллах. Сен ош пішірішні білесам ба? Ха, яхш тайорлейман. Дайра!
Посланник Аллаха. Аллахның Расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундый дигәннәр. Аллах җиһад җангыга кермәгәннәргә яки җиһад сафәргә киткәннәр айласыгә мехир күрсәтмәгәннәргә улуг кыямат көнедә бүйүк азапларны таярлап куйган. Хадис шәрифтә әйтелгәндәк, Кадир Аллах барчаны җуфты белән яраткан. Всевышний Аллах сказал, что мухаббат личтасы белән багланган. То, что он сотворил из вас самих, шон для вас. Ялгыздыкта осмаслыклары керек. Чтобы вы находили в них успокоение. Ва біз улар хакада кайгырышы бізар. И установил между вами любовь и милосердие. Многие наши сестры остались домами. Вы можете жениться на этих женщинах. В этой священной войне, если мы умрем, станем шахидами. А если умрем, то станем газией. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Можете располагаться. من فضلك لا شيء يحدث في القوى سأفعل ما تريد تفعل باللطف نما ديگنيزي تشومادم او لكن چرايلي گپراركنسيز Allah'ım ne oldu yeter ki geliyorum. Sekir ol. Bu azoblar ki boş kabardaş bir olmayayım ben. Sekir ol. Tinçlenin. Ortağım bilen gelgen ben. Az gine vaxt otup bu yerdeki İslam gezit vahşiliklerini korup kaçmakçı bulduk. Ama biz ne tutup alıştı. Şu zahat ularını göz aldım da otup taşlaştı.
Meni esa zindonga tashlashdi. Bir yil ichida boshimdan nimalar o'tdi. Faqatgina Alloh biladi. Har gal o'qiydigan namozlarimda Allohimga iltijo qilaman. Tezroq meni bu sinovli dunyodan olib ket. Azoblardan qutqargin deb. Sinam, men sizga qanaqa yordam berishim mumkin? Meni kechiring. Bu gaplarni sizga aytmoqchi emasdim. O'zbek tilida gapirganingizga akamni eslatib yubordingiz. Uydagilarimni juda ham sog'ingandim. Sizni tushunib turibman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, siz ham charchagansiz. Dam olishingiz kerak. Tahorat qilishingiz uchun suv isitib qo'ydim. As pushtaki darvoza nigorat mekunat. Murod Abdul. Birodar. Prashlo. Visol oqshomi qalay bo'ldi? Normalno, Sulayman. Как ты? Yomon emas, o'zingdachi. Bo'ldi endi, dam olish ham evo bilan. Tura qol. Hezadakum. Yur. Jesus. Hez, raftin. Akajon, sizdan bir iltimosim bor. Agar bu yerlardan sog'omon chiqib keta olsangiz, men haqimda uydagilarga aytib bering. Men ota-onamdan uzr so'rab qilgan ishimdan pushaymon bo'lganim. Ulardan dalil og'ritganim uchun har kuni Allohdan kechirim so'rab tavba qilganlarimni ayting. Otajonim mendan rozi bo'lsinlar. Meni haqimga duolar o'qisinlar. O'zi botga kelib katta xato qildimmi deyman de Sadri. Pulga o'chdik de. Pulga o'chdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vasha. Birodar. Sen smertni. Allohning irodasi. Ne perejovay. Hammamiz uning huzuriga qaytuvchilarmiz. Xafa bo'lma. Assalomu alaykum. Samochustvo, brat. Assalomu alaykum. Abdulloh. Abdulloh. Bandalik. Bardam sharit. Bardam bo'l. Sabr tilayman. Ba'zida endi og'zing oshga yetganida uni ta'mini sezmay qolasan. Lekin musibat ortida albatta yaxshilik bor. Sabrli bo'l. Наша задача уничтожить. Bizning vazifamiz kofirlarni yo'q qilish. Birorta ham tirik jon qolmasligi kerak. Ular islom dinini hurmat qilmay, muqaddas dinimizni oyoq osti qo'yishadi. Shuning uchun qashingizdan chiqqanini aymay o'ldiring. Понятно. Я рвар вахия, дай. Ротана.
paraşütte çöpte. Nega kayfiyating yo'q? Shunda gulsiz brat. Semiya dietish. Oilam, jigarlarimni sog'indim. Можно кое-что спросить? Bir narsa so'rasam maylimi? Можно. So'ra. А как ты здесь оказался, брат? Bu yerga qanday kelib qolgansan? Долгая история. Buni tarixi uzun. Biznes. Katta qarzga kirib qoldim. Zanimansa biznes. Папана крупные деньги. Бизнесом охшамады. Поехал в Москву. Пулишлеп топов, карзны узыш чун Москваге бардым. Не получилось. Ишлерым охшамады. С работой? Карзлар не есет олашым керегеды. Потом познакомился. Уерда бродам менге коп яхшликлер кылды, ярдам берді. Он начал мне помогать. Уйымна, якаларымна кормагенымге 2 ил болды. Жизнь ой, я сюда попал. Онам олымдан отты. Я 2 года тут. Тонгач оғил бола туриб, онамнинг жанозасида ҳам қатнаша олмадим. Как старший сын не участвовал. Мен сиз кўмишди. На похоронах своей матери. Сочувствую. Сабр берсин. А ты не пробовал выбраться? Хочишь, я урнуп кўрмаганмисан? Уйди отсюда. Бу ердан чиқиб кетиш учун биттагина йўл бор. У ҳам бўлса ўлим. Брат, если честно, я не понимаю. Иса, мен чумаю. Кем блям уршляпмас? Что здесь происходит? Нема учен уршляпмас. Честно. Мен хам коп саволларымга жавап топганым йок. Я тоже, как и ты, ничего не знаю. У меня есть один хороший совет. Сенге ягона маслахатым. Пока токи трик экансан. Аклини ишлата алыш имкониятин бар экан. Аллахтан ялбарып кечирим сора. Ялгыз у ярдам бере алады. Ассаламу алейкум. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Salah, İsa, çoğun ispi. Salah, İsa, nege uxlamayıp sizler? Bir mafşayım sen. Şunçaki, gepleşip oturmuş. Vasyon normal mi? Da, normal. Haması joyda mı? Ha, joyda. Zavtıran rasveti. Viyijay. İrtege saharda yolge çıkamız. Atlipitisli mnoge. Yakşı. Atboy. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Салах. Буд к Рамзану ближе. Сен Рамзан билан яқинроқ бўл. У него имон. У билим борасида мендан ҳам, сендан ҳам кучли. Много. Ҳамма саволларинга жавоб олишинг мумкин. Он тебе всё объяснит и расскажет. Oh!
Qara, tirik ekan. Sabr qil, o'g'il, sabr. Ketdik. Ko'rib qolishmasin. Dadajon, oyim bilan har kuni sizni kutamiz. Tezroq uyga qayting. Sadri, bu yerda nimalar bo'layotganini tushunmasammi? To'g'risini aytsam tushunmayapman. Agar vaqt orqaga qaytarish ilojisi bo'lsa, shotlarga kelarmiding. Sanchi, million bersa ham kelmasdim. Millionlar yo'lda tursin. Milyard birisi hem kemezdim. Uyunu sağındı oğlum. Uyunu sağındı. Yaşlığımızda isim geçişip gitti. Yaşlığımızda çimpiyon mu olamaz. Yutuklar geçişemez. Ama biz ki havas kılad de niyet kılardık. Katta atıştık. Allah'a öyle karasam, yaşlığımızda keyfi safa bile mutkez var gerekenmez. Odamlarning hayoti bu yerda soniyalarda hal bo'lib ketyapti. Bugun bormiz, ertaga yo'q. To'g'risini aytsam, qo'rqib ketyapman. Allohning oldida nima deb javob beramiz? Balki ota-onamiz bo'lganida, otam mehrini ko'rganimizda boshqacha bo'lgan bo'lardi. Nima bo'lganda ham sen menga o'kib bo'lding. Dost bo'lding. Men rozi bo'ldim. Men sendan mingdan mehrosiman. Qo'y o'rta, unaqa dema. Yaxshi niyat qilinglar. Tushunolmayapman. Sendek ilmli inson islomni himoya qilaman deb aksincha, uni odamlar ko'ziga qora qilib ko'rsatishi mumkinmi axir? Sen mutlaqo haqsan. Men adashdim, do'stim. Butun dunyo islomni qonxo'r urush dini deb o'ylayapti. 2 milliardga yaqin musulmonga ziyon keltiryapsizlar. Islom degani aslida tinchlik degani emasmi, Ramzan? Ha, fitnaga aralashib qolganimdan pushaymonman. Gunohlarim gavdamdan ham og'ir. Bu yerda begunoh go'daklar, bechora zaifalarni, qariyalarni yostig'ini quritib, musulmon musulmonning qonini to'kyapti. Senga maslahatim, qilgan gunohlaring uchun Allohdan kechirim so'ra. Imkon qadar u yerdan tezroq chiqib ket. Ota-onang duosini olib, farzandlaringni mu'min musulmon qilib tarbiyalashga nima yetsin, do'stim? Yaxshiyam sen bor ekansan. Agar men bu yerlardan chiqib keta olmasam, iltimos, meni oilamni yolg'izlatib qo'yma. Xavotir olma. Har qanday holatda ham oilangni yolg'izlatib qo'ymayman. Faqat sendan iltimos, onangga qo'ng'iroq qilib qo'y. Ular seni juda sog'inishgan. Xo'p, rahmat. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Кушать будешь? Нет. Алло, ма, куда еще? Алло, Рамзан. Яхшимсан, оглам. Қайырларда юрупсан. Уйге қачон қайтасан? Москвада ман, онаджон. Яна озроқ ишим бор, тугатып бораман. Оглам, бізге дунёнинг бойлиги керак эмас.
Sen yanımızda bo'lsang, bir burdan onimizni xotirjam yesak bo'ldi. Bizga sen keraksan. Otang shifoxonada, ahvoli og'ir. Farzandlaring, ayoling senga muhtoj. Ularni o'zing tarbiyala. O'zing ularga bosh bo'l. O'g'lim, biz qaradik. G'animat bo'lib qoldik. Sendan bo'lak kimimiz bor axir? Otang olamdan o'tsa, uni kim ko'madi? Sensiz holimiz nima kechadi, bolam? Dal mo'g'lam. Onajon, yaxshi niyat qilaylik. Ishlarimni tugatsam, tezda yetib boraman. O'zingizni avaylang. Mendan xavotir olmanglar. Men ham sizlarni juda sog'indim. Bolam, o'zingni ehtiyot qil. Alloh seni o'z panohida asrasin. Amin. İnşallah nasip etse albatta boraman. Aslan. Tezroq qay. Aslan. Da. Bada yaptan. Çö burad. Uydagilar yaxshi mı? Hammasi joyida mı? Der uga. Onam meni qo'yibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Utro. Tongda yo'lga chiqamiz, tayyorlaninglar. Значит так. Birodarlar, hamma meni diqqat bilan eshitsin. Nada chistit. Hududni tozalashimiz kerak. Hech kimga shafqat yo'q. Uchraganni otib tashlanglar. Sizlar bu tomonga. Qolganlar men bilan. Hamma ko'chaga chiqsin. Chaqqon chaqqon qimirlaydi. Hamma ko'chaga chiqsin. Tezroq qimirlanglar. Bizdan qo'rqmanglar. Biz sizlarga ziyon yetkazmaymiz. Qo'y yubor. Qo'y yubor dedim senga. Bolani ber deyapti. Ahmad, brat, он же musulmon. Что вы творите? Biz bilan jangga bormagan murtadlarga o'lim, kofirlarga qarshi urushmaganlarni o'lim tutadi. Birodarlar, alhamdulillah, men ham musulmonman. Bolalarim bor, o'ldirmanglar meni. Otib tashlanglar uni. Ketdik. İltimos, bizga tegmanglar. O'ldirmanglar bizni. Biz ham musulmonmiz. Qo'rqmanglar. Biz yordam bermoqchimiz. Sizlarni ko'rib qolishlari mumkin. Berkininglar. Bu yerda nima qilyapsiz? Xonalarni tekshiryapmiz. Ortimdan yuringlar. Tezroq. Alloh ma'ana. Inshaalloh.
Bu korkaklarning qo'lidan faqatgina osmondan hujum qilish keladi. Yuzma-yuz jang qilishga botin olishmaydi. Ey Bashar Asad, askerlaring seni himoya qila olmaydi. Tezroq chiqinglar. Hammasini tasvirga oling. Sizlar bizga qarshi yuborgan askarlaringiz ahvolini ko'rib qo'yinglar. Mana, mana o'shalar. Muqaddas shom yerlarini murtadlardan tozalaymiz. G'alaba biz tomonda. Haq yo'ldamiz. Kofirlarga xizmat qilayotgan bu murtadlarga o'lim. Tashlanglar. Allahu akbar. Ma oldin. Hayotda juda oson deb o'ylardim. Lekin hayotda hamma qilgan yaxshi yomonliklarga javob berishga to'g'ri kelar ekan. Men bilmadim. Birinchi bo'lib qilgan hamma yomon ishlarimni keçiriciyle havlaya bulardım. Ahi bin meniş el alın! Bindenci avnarım! Rahim dal al zulüm! Kulahın nezva! Ahtalaha! Fakıhan! Yirmiyiz ıssas! Посмотри за ребенком. Брат, сейчас поможем. Эйса, ты что стоишь там? Больно, пацан, ты сюда. Больно. Подними его. Сейчас, подожди, брат, голову подними. Брат, ты дыши, дыши, брат, дыши. Сейчас мы поможем тебе. Почему вы так долго возитесь с этим катером? Неге бы, блин, хоп, авары боли, я в сезлар. Hoy iblis, nega bunday qilding? Bular ham musulmon ko'r. U kalima keltirayotgan. Hayır, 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 hayır!
Achinarlisi, bu ikkalasi ham Suriyada halok bo'lgan. Jinoiy guruhning qolgan barcha a'zolari qo'lga olingan. Faqatgina eng bosh da'vatchidan tashqari. U bugun 17:45 da Londondan uchib keladi. Год рождения. Шахмедов Малик Эдгарович. 81 год. 5 января. Ранее судимый? Нет. За что вас задержали? Не имею понятия. Хайот на кадра. Мазмуна на мада. Я шаштан махсат на ма. Ганиф Аббас Джасурович. Ba'zida inson qilayotgan ishini to'g'riligiga ishongani holda asli haqiqatni ko'ra olmas ekan. Chunki u zalolatlar iskanjasida bo'ladi. Manam qilgan gunohlarim va xatolarimni tushunib ko'zim ochilganida orqaga yo'l yo'qligini afsuski juda kech Turli manbalarga ko'ra Suriyada 2011-yildan hozirgacha 400 mingdan ortiq inson halok bo'ldi. Shundan 112 mingdan ortig'i tinch aholi vakillari, 20 mingdan ortig'i bolalar va 13 ming nafari ayollar. 125 ming nafari Suriya Arab Respublikasi hukumat harbiy xizmatchilari. Doimiy yashash joylarini tark etganlar va ko'chirilganlar maqomidagilar 14 milliondan ortiq yoki Suriya aholisining 60%ini tashkil qiladi. Suriya aholisining 5 milliondan ortig'i Iordaniya, Turkiya, Livan, Gretsiya, Yevropa mamlakatlariga ko'chib ketganlar. Ulardan bir necha ming nafari bolalar va ayollar suv chegaralari orqali Gretsiya va Turkiyaga o'tishda dengizga g'arq bo'ldi. Jangovar to'qnashuvlarning aktiv fazasi davrida Suriya hududida 50 mingdan ortiq yollangan Islom davlati terrorchi tashkilotining jangarilari va boshqa terrorchi guruhlar bor edi. Ta'kidlash joizki, Suriyadagi terroristik guruhlar 64 millatdan iborat jangarilardan shakllangan edi. Bular Yevropa ittifoqidan, AQSh, Fors ko'rfasi, Afrika, Markaziy va Janubiy Sharqiy Osiyo, Rossiya va boshqa davlatlar vakillari. Jangovar harakatlarda ishtirok etayotganlarning 2 ming nafari Rossiya, 700 nafari Qirg'iziston, 500 nafari Tojikiston, 400 nafari Qozog'iston, 250 nafari Turkmaniston, 1000 nafari O'zbekiston fuqarolari. Suriya Arab Respublikasiga yetkazilgan zarar miqdori taxminan 30 milliard AQSh dollariga teng deb baholanmoqda.